Katta xonani qanaqa isitamiz deganlarga 4 metrga 18 metr xonani hammom qilib, shunaqa radiatorda isitish qildirib, hozir ko'rib turgan bahaybat xonalar shunaqa котёл da isitilyapti. Eng asosiysi, effekti zo'r. Qaranglar, 16 metrga 4 metrlik joyda hammom qilib isitib beradigan, 2 yilga garantiyasi bor, доставка si uylaringacha tekin va oddiy bo'ladi. Qolgan joylarga kelishgan holda bo'ladi. Buni biz narxi nech pul deganlarga, 1000 dollardan boshlab yuqoriga qarab ketaveradi. Katta kichikligiga qarab утеплить bo'lgan ustani zo'rini topadigan bo'lsangiz, chiroyli holatda установка qildirasiz, siz o'ylagan natijani beradi. 2 tonnadan mana shu hoka chiqqan holat kuli effektini o'zingiz bilasizlar. Qaranglar, undan tashqari barcha turli hokalarni yoqib beradi. Xo'p, xonadonimizga 400 kvadrat bemalol to'kilib qoldi, effektini beryapti. Pastda nomerlar bor, Ravshan maydonimizdan ham qilib beringlar.